Xo'sh, так, avvalambor assalomu alaykum. Xullas, 3 ta 8 kontorasi, bankda 110 ming so'm pul bor. Shuni чётко ko'tarib chiqib ketishga harakat qilaman. Так, mana bu kristal o'yini. Xo'p. Kam summadan чётко summa ko'tarishga harakat qilib ko'ramiz. Так, boshlanishiga 3000 so'mdan. Xo'sh, так, yangi kanal, yangi bo'lsa yana albatta obuna bo'lib qo'yinglar. Xullas, biz yana boshladik. Xo'sh. Endi 12 ming so'mga прямой olamiz. Так, bitta нормальный roq x tashlash kerak, yaxshi. Bo'laveradi. Xo'p, qizil yo'q. Так, yaxshi. Xo'p, 7100. Aka, boshlanishga ham berib yuborishi mumkin. Так, 10 ming so'mdan. Xo'sh, 2, 3, 4, 5, 6 da 2 bilan 7, 8, 9, 10. Блядь. 12, 13, 14, 15. 15 tada 4. Voy, buyina amaga skay bilan scratch bo'lgan. Katta ham yo'qmi, oxirida bilan 6 bor ekan jalab. Skay, pulimni qaytarib ber, блядь. Ha, qotaq. 4 bilan. Tashlay birorta kattaroq x, buyina amaga skay bilan. Voy, internetingga qotag'am. Sizlarda ham shunaqa holat bo'lgan bo'lsa kerak. Ha, qota, oxirida 12 bilan. Boshida tashlaganiki bilan jich olib chiqib ketardim. 10. Va, блядь. Блядь, чётко ko'rinibdi ko'zga, блядь. Чё-то buni endi dihani sochilyapti-da. Qani? Voy, qotoq, qayerdan ham chiqib ketmadim. Uy, jalab. 50 ga ushlab oldim. Блядь, aytdim, ko'ngil nimadir ushlayapti deb, блядь. Блядь, 50 chiqdi-ya onangni sizga. Так. Xo'p. Shuni 1 million qilishimiz kerak-da. Asosan shu ikkita o'yin bor men uchun. Так, mana bu 30 ming so'mdan uraydi. Yaxshi. Золотой. Yana bitta. Ber, qotaq. Yana 0.3 ga sizga. Lekin 50 ga yomon berdi, блядь. Ha, tugasa kerak deb turgandim, блядь. Kam summada pul ko'tarish qiyin-da. Xo'p, 0.5 ham o'ynaydi. Ikkita 0.5. Зато foyda. O, qo'toq, 10 o'ynasa kerak deyman. Фиолетовый. Qizil, bitta qizil. Va, jalab joningdan sizga. Yaxshi. Ular 840 ming so'm. Так. Mana bu to'toqdan yana olib qo'yaylikka 15 ming so'mdan. Bunga ko'p urish xato ekan. Ana yana bitta 50 berchi. 2. Xo'sh. 4, 1, 2, 3, 4 ta. Hop, 30 ming so'm. Shunda o'qib, voy, jalab 15 ham chiqdi jalab. Xuddi 1,5 million so'm qilib qo'yaman. Xbet qoidasi. Pulni ko'paytiraman deb o'ylama. Xullas, 150 ming so'mdan boshladik, 1,5 millionga chiqsa, lekin чётко bo'lardi. Так, yana mana shundan olamiz. Xo'sh. 20 ming so'mdan. Так, 2. Xo'sh. 6 bor. Xo'sh, 40 ming so'mga olib ko'rdim. Xo'sh, qani bitta kattaroq x berchi, блядь, ko'targanni o'qizatdi onangizga. Xo'p. Yana durbin chiqib bersam, блядь, пиздец bo'lib ketardi lekin. Xo'sh, chiqib qolishi ham mumkin. Sizga har ochgamda x beraversa-da bu ham. Ota, 1,5 million ber, блядь. To'xta tay o'yinni. Sizga o'qizib tashladi. 10, блядь. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Voy, jalab chiqdi. 1,5 millionga bitta 20 ming so'm urib qo'yaman. Bersa bermasa bo'ldi. Xullas, mana, нормальный ko'tardik. Xullas, 1,5 million so'm yetadi.